noyabr sanasi bilan. Bozorga vaziyatmi yo? Hali shu atrof bitib ko'rsatasiz. Narx-navolar hozircha oshmadi ham, tushmadi ham. O'sha narx-navo bo'yicha turibdi. O'sha narx-navo. Qanchaga olsa bo'ladi bespravekler? Bespravekler xo'p. Men shu oxiri 16200 sotdim. Bozorga olsa bo'ladi. 16 ga ham shu akalar odammi bu deyam? So'ramadim. Ne soramadınız? Ben soramız da ki. Özümüzü değil mi sızdı? Ortaya turasak ya kaşka da öyle. Ortaya gel, turun. İşte kaşka da öyle ortası. Aa, zaman açılı. Kaşka da öyle, obada açılı, koptu. Ne madır? Sakrat doğramız mı? Bonus diyemiz ki, bana bugünkü videodan. Ertalaptan ha? Ertalap ki. Ya ilaç bu ise, bu masam. Bu, saziz olmaz, ülkem. Şaşırlarınız, Cahang'ı uz, az zaman açılı. İmini sile keseyle. Ali de şakabam dedi. Az çünkü savda böyle de kaldı. Sizlerle şakilerden, sizlerle hürmet kılığınız daim yüreği de sizi. Şimdi çıkesiyle çıralı nakliliği veremiz. Soft Savda internet magazinde yozgi mavsumu için katta skitiyle ilan kılın. Yani siz 2 ay mobayında sokoli çıkarmak için misiniz? 1 ay mobayında 15 kilo için vazin olmak için olsaydı. Tanezdeki ortuçça gidecek parazit kurtlardan 1 ay mobayında 100% halos olmak için. Gemuroy kasalligi, ichki o'tasi gemuroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligiski muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning videosida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishidan erkak operator, ayollardan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metrocha dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. Jenter ishqibozlari uchun navbatdagi video rolingimizni boshladik. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek kanal admini Jahongir. Bugun 3-noyabr, xudo xolasa yakshanba, soat 8:30 dan o'tibdi. Xo'p, Abbos agan oldiga keldik. Bugungi yangiliklarni birgalikda ko'ramiz. Narxlar oshgan yoki ko'tarilgan, bir boshini so'raymiz. Arzon boshnalari bo'lsa, arzonlaridan xudo xolasa bonus qilib beradi. Aytamiz akaga. Akamiz ham shu atrofda ekan. Do'stlar, sizlardan birgina iltimosimiz bor. Kanalga ko'pchilik obuna bo'lmasdan tomosha qilyapti. Obuna bo'lib qo'yinglar. Like'larni bosishni unutmaymiz. Abbos aka, siz ham bosasiz. Sizga like bosaman. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshi keldingizmi? Xudoga shukr. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Mikrofonni taqib qo'ya qoling. Galusni taqqanda mikrofonni taqib qo'yasiz. Qalisha, qalaysiz ekan? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Salomatingiz yaxshi? Yaxshi bo'libsizmi? Nima olib keldingizmi? Yo bizde yaxshi o'zi bo'yotdi video so'nga. Yaxshi video so'nga deb qilib turadingiz. Bo'lmaydi jonga. Chop boramiz buni. Ha? Chop boramiz. Yana bir joyga jo'natamiz 2 oydan. Antaliyaga jo'natamiz. Dubaygami? Assalomu alaykum jahongir o'z aziz omonatchilar, yaqinlar, do'stlar, okalar, ukalar, hammanglar tuzumisizlar, salomatligingiz yaxshimi? Yana sizlar mana chiroyli kunlarda qishda 3-chi sessiya kunlarida 3-chi noyabr. 3-chi noyabr qishi boshi. Bir pasda kuz oxiri. Ya qish keldi, qish keldi. Noyabr. Noyabr deykam, yanvar qish yo'q. Shuni desam bo'ladi. Biz uchun qish deydi, qish keldi. Qani anaqalar kiyib oldi, bir ko'ryapsiz. Alibi kanal. Chachamayapsizlarmi? Bugun xudo xolasa chiroyli mashinalarimizni aziz obunachilarimizga ko'rsatamiz. Ertalabdan nastroyli zo'r. Kayfiyati yaxshi. Kayfiyat yaxshi. Ko'rinib turibdi. Iloyim. Bo'lsin, bo'lsin, iloyim. O'tgan videoda yozibdi aka, kayfiyati yo'q, nimaga deb? Tinchlikmidi? O'sha qarang o'zi. Men o'zimga bilinmayaptida. Yo'q. Nima bo'ladi? To'g'ri gapirishibdi. Mikrofon ham naqa do'shi eshitilmayapti aziz obunachilar. Yo'q, men mikrofon o'zini yo'layapsiz kayfiyatingiz, nima yo'q? Nimaga? Kimni nasrayman bizni? Ha, mana bitta. Yo'q, undan oldinroq. O'shkun yaxshi. Bildingizmi? Yo, abzor qo'yganimizda bitta akamiz kelib. 23-chi oqqa. Sal narxini. Shunga kayfiyatingiz tushgan. Ha, endi bo'lsa-ga qanaqa hozir vaziyat 3 noyabr sanasi bilan. Ha, bugungi bozorga vaziyatmi yo? Hali shu atrof bitib ko'rsatasiz. Sog'inchi bo'ldingiz? 9 bo'lyapti. 9 bo'yotdim. Odamni endi hani shu odamni endi kelyapti bozorga. Narx-navolar hozircha oshmadi ham, tushmadi ham. O'sha narx-navo bo'yicha turibdi. O'sha narx-navo. Qanchaga olsa bo'ladi bespravekler? Bespravekler xo'p. Men shu oxiri 16200 sotdim. Hozir olsa bo'ladi. 16 ga ham 16 ga topsa bo'ladi, saqiyroq. Topsa bo'ladi, saqiyroq. 16 400 300 ga topsa bo'ladi.
Ko'rishib ketamiz endi. 16 dan 16 yarim gacha 5 probeg osib bo'ladi. Topsa bo'ladi. Egalardan topsa bo'ladi. Endi 5 probeglar tortilib qoldi. Endi ko'proq yurgan mashinalar ko'proq. Mana 22, 23 ko'payib qoldi aka. 23 lik ko'p endi oyi oxiri tugayapti. Endi oyi boshi keladi. 25 keladi o'shanga. Mana 23 lik ko'payaveradi bozorda endi. 24 lik yo'q-ku endi. Qalaysiz o'z yaxshi keldingizmi? Qashqadaryoda bizani do'stlarimiz o'qib kelganimiz hammadagi. Hammadagi. Ertalab ham necha telefon qildingiz? Shu 6 nechadir? 7 ga yaqinmi? Necha telefon qildi ana shu? Ha? Uxlayotdi bu. Uxlab keldimi? 2.5 soatda keldinglarmi? 2.5 soat o'sha erkin emas, birinchi nimadan? Zo'r shopirlar. Chinoz postidan. Juda ham Qashqadaryo o'zi ana gapingiz bor. Qashqadaryo Surxondaryoda shopirlariga respekt deb. Ayniqsa shu Surxondaryo juda tez haydaydi bar aka. Ha? 70-75 mi? Yana bir-biriga bori qanisha. U borganimdachi yo'l bermas ekanda. Mashinani oldimi, orqasidan keturar ekanda. Gapi Qashqadaryoli, Surxondaryoli hamma shu 12 bo'layapti shopirlarimizga omad. Sergeli mashina bozoridan hammalarga salom. Videolarimiz boshlaymiz Jahongir. Nechta mashin bor bugun xudo xolasa? Bor. Ko'p. Navrotli mashinalarimiz ko'proq. Navrotli mashinalarimiz ko'proq. 23 ham bor, 20 ham bor, 21, 22. 05 qo'yib bersin. Bor, hammasidan bor. 05. 05. Qaysi tarafdan boshlaymiz o'zbekcha? O'zam navestegidan boshlaydi-da. O'zam xolasiz bu yerdan boshlaymiz. Hadi shef. Salomat bo'ling. Rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Men Jahon chopamiz endi. O kadr olib ko'ring. Operator bejon. Hop, Jahongir keling. Bu yerdan boshlaylik, bu yerdan naves tegida mashinamiz kamroq. 8 ming yurgandan boshlaymiz aziz zominachilarimiz uchun. 23 avtomat, 8 ming probek. Luklari bor. 3-chi paysa diski. Bu o'tgan bozor ham bor edi. O'tgan bozor bormidi? Yo'qmidi? Yo, yengil mashinalar bular. To'g'ri? Yana yanishmayotgan bo'lsam, mana ko'pi yengil ekan. Bor, eskisi ham bor, 3-4 ta eskisi ham bor. ABS-imizlar bor. Holati shu maslab bilan bir xilda, ha? Ha, men o'zi buni olib kelganimizda salafanlari bor uchun salafanlarni olmadik. Biz magnitofon salon holatini ko'rishinglar mumkin mana. Salafanlar yechilmagan. Ertalabdan baraka bo'ladi-da Jahongir. Ertalabdan oxirlar olaylik deb, muvozan hali abetda bo'lmaydi. Odam ko'payib ketadi. Oldingi hafta abetda olib qo'yganimiz odam ko'paydi. Endi bugun sodalan charchagansiz, ha? Ha, endi ishimiz shu mana mashina olamiz. Taylaymiz. Kunimiz o'tib ketyapti, mana Instagramdagi ham qo'yib boramiz, sotilayotgani, nima bo'layotgani, aziz obunachilarimizga olamiz. Akkaunt ochibsizmi aka? Ochib oldim, qo'llarga egachi. O'zi bor edi. Yaxshilik bersin, qulog' bo'lsin. Nomini o'zgartirib qo'ydim, deng. Ha, nomini o'zgartirib qo'ydim. O'zim ismim yo'q, o'zi bor edi. Abbos edi birinchi. Abbos edi. Ikkinchi. Keyin hozir olamiz, sotamiz, 770 yozsanglar, aziz obunachilar. Instagramga chiqaman. Shu qaror keldingiz. Ha, shu qaror keldi. Nima deysiz? Mana shu aziz obunachilarimiz qo'yishmadi. Oching, oching aka, biz narx-navo bilan tanishib, ko'rib turinglar deganlar uchun endi qo'ldan kelgancha qo'yib boraman. O'zim do'stlar, ancha bo'ldi Abbos akaga bir Instagram ochamiz deb yurganimga. Faqat nick o'ylab topolmadik. Siz sabab bo'ldingiz. Nomini, nomini nima qo'yishdi? Olamiz, sotamiz, 770. Yo, o'zim bosh nomerimni qo'yib qo'ydim, chiqib keladi. Olamiz, sotamiz, 770 qilsanglar chiqib kelamiz. Aziz obunachilar, o'tib a'zo bo'lib olinglar. Aziz bo'lmang. Alloh xayrli qilsin aka ishlaringiz. Doim siz sabab bo'ldingiz, men siz umraga ketganingizda bu yerdan boshqa g'anisha ukam baraka topsin videolar qilib turdi. O'shanda bir sabab bo'lib qoldi. O'shan bog'onasi ochib oldi. Bu qanaqa qilib beramiz narxini aka? Xomuni narxini bozorga aytilayotgan narxi 16 ming dollarmiz. Bozorga aytilishi 16 ming. Ha, 16 ming dollarmiz. Kelisi 15 7 15 8 ga chiroyli narxlarda qilib beramiz. Egasi kelsa, olaman deb kelsa yana
kelishtir beramiz. Bitta savdo qilinadi. Miyatini, piyatini bo'lmagan mashinamiz tayyor holatda. 100% toza. Xudo xolosa. Bu yog'i endi Navro'z qozlariga 23 2023 balonlarni bitta ko'rsatasi 24 ming probeg do'stlar. Baloni. Avtomat korobka, luklar bor. Amerikan kafara. Kecha men sizga Telegramdan tashadimmi? Aha. Azomlarchilar kelib qoldi deb. Ha, ko'rdim, ko'rdim. Kecha mashinani ko'rishdi. Endi bugun kelib qolsalar, kecha narxiga sal anaqa qoldi, 50-100 so'mga. Qalash qoldi, polniy mashina shunkida. Hamma joy. Ha, hamma tapetga kecha ko'rsatmadingiz? Ko'rsatdim, kapot ko'rsatdim. Ichini bitta ko'rsatasiz. Bagajni ham ochib qo'yamiz. 16 yanam, okey. Tayyor salonni ko'ringlar do'stlar. Malibu 2 rul, bar, evakuator. Ko'rsatdi, hamma narsa. Monitor, xullas, hamma narsa yangi qo'yilgan bunga. Shunki polniy Jahongir. Mana kirilovlarigacha shunki bo'lgan polniy. Nima dedi keyin aka, qanchaga so'radi? Poliyam. Xo'p, okalami? Ha. 16 mingga baraka bo'yotdi. 15.9 qilishdi, 15.9 ga bermadim. 16 ga rozi bo'lib turishdi. Tayinirovkasi ruxsati yo'q edi. Tayinirovkasi sal o'ylaga balanlik qildim, bilmadim. Ustadan ham chaqirib qo'yishdi, ko'rib beraman degan. Ustada bor-ku. Ha, chiqish deb probegini tekshirib, kraskasini tekshirib, men o'zim tavsiya etdim, chaqiringlar dedim. Kraska yurganini dedim, tekshirsin dedim. Sodasini qilamiz dedi. Belki bugun kelib qolishadi. Endi buni hozir narxini 16 yarim sen azomda chinamiz, qimmat deyishi mumkin. Endi qarang, Navro'zda Malibu rol, Malibu bar. Xo'p. Polik, chexol, Tesla, 909 pilot. Polni mashina shunka. Balon. Michelin balon. Balonni ham o'zi qimmat balon qo'yilgan. Muzaffar aka, assalomu alaykum. Okalarim katta mashina sotishadi bo'ladi. Ha, oka, siz bo'lmasiz. Vohlidan kelib qolibsiz. Joningiz sog' bo'lsin. Shundan taqalib qolgan, nima qilib beramiz buni? Xo'p, buni narxini shu bermagan narximizga uni o'zi 16 ga ham bermoqdim. Az obunachilarim kelishsa, mana bozorga mana eshitdingiz 16 yanim nomi. Mana nomeri. Kelishsa. 16 ni o'tib berasizmi? Yo'q, yo'q, 16 ko'ramiz endi. 16 deymiz, 16 bo'lsa yurgizib beraman buni. Tushunaman. Undan past to'g'ri kelmaydi. Xo'p, keyingi mashina do'stlar 2022 42 ming probeg. Avtomat korobka, 3-chi pozitsiya diski, luk, Amerikan kafara. 23 larim kamroq. 22 lik ko'proq Jahongir. 22 ko'p, ha? Ha, 22 ko'proq. Oldingi safar 23 ko'p edi. Bular hammasi ko'rsatayotgan yangi mashinalar, Jahongir. Kurgoy tonirovka, glansiy stoyka. Bu ham navrot qilingan ekan. Aha. Malibu 2 rul, bar, monitor, evopolik. Yaxshi chexollar taqib qo'yilgan. Balon holatlari ham yaxshi turibdi. Zapaskada ko'rsatasiz. Bu qancha aka endi? Xo'p, buni narxini 15 dollarmi? O'tib beraylik. Sodasi bor. Ish faqat yurg'izaylik, bir yurg'izamizmi? Yugurtirib olaylik. Bonus bo'lmayapti aka, o'tgan safar ham bo'lmadi. Ha. Ish faqat. Ancha mashinada bonus qilaylik, men tanlay bir safar. Nechta pul qilib beramiz? Nima aytsam arzon bo'lib qolishi mumkin. A, aytingchi qani, jan yerga ura olmasa, chiroyli narxlarda aytingda. Urushib qolmaylik-ki. Ayo, solishmi? Ayting, ayting. Ya, endi bitta mashinada urushmaymiz. Ya, yetinchi qani? Tayyor holatdagi mashina ekan. Eting, eting. To'g'ri kelsa, men to'g'ri keladi deyman. Kelmasa, yo, to'g'ri kelmaydi deyman. Shuning uchun siz aytavering, to'g'ri keladiganini. 14700 qilib beramiz. 14700? Ha. 14.5 ga bitmaydi? Ya, 14700 qilib beramiz. 14.5 ga bitqizaylik aka, iloji bo'lsa. Mabodo agar nimadir sakratib olamiz. Bonus deyamizki, mana bugungi videodan. Ertalabdan, ha? Ertalabki. Ha, iloji bo'lsa, bo'lmasam, mashina sizga olmasin, ukam.
shoshilamiz Jahongir o'z aziz omonatchilar imini sizlar kelsanglar alayda shohobom deydi. Hozir shuncha savdo bo'ldi-da hozir. Sizlarni shohilamiz, sizlarni hurmat qilamiz doim. Yuraydi sizlar. Shuncha kelsanglar chiroyli narxlarni qilib beramiz. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Hop, 2022 yil. Keyingi mashinalarga endi aralashmayman savdoga. 2022 48 ming yurgan. Mana bu 42 ming yurgan edi, bu 48 ming bo'libdi. American Cafaro, bu ham avtomat korobka. Luk, 3 paysa diski, pavrotniklari ham qo'yilgan. Gaz bor ekan endi buni. Bor, bor. Ikkitalik ventilyator, ABS, 4-chi paklanma metan gaz. Mechigar pult, kurgovoy tonirovka. Har xil navrotligi bor-da jahonda. Eshik shumki. Ha-ha. Eshikni o'zi. Monitor yaxshi chexoldan taqilgan. Evokor Polik. Rahmat. Men bilaman. Akroprintlar qilingan ekan. Keling bir yana sotadan keyin kelaveramiz, xudo xolasa. Yusalemdi mana metan. Katta 4-chi pakana yana. Buni narxi qanaqa endi aka? Buni narximi? Buni narxini, bo'lgan narxini 14800 qilib beraman. 14800? Ha. Yazib bor 4 yumshoq ma'lum va navrotini ko'rdingiz. Xo'p, bu yo'tona avsiyani endi. Yo'q. Xo'p. Bu yo'ldan o'rtadan boshlaylik qolaylik, navrotdan. Kim bu? Tugadimi bu taraf? Yo, tugan ha. Bu yo'l endi oqli bizaniki emas. Asosan bu yo'l tomonda ko'proq. Ha 23'dan boshlab ketamiz xolasiz. O'rta qator boshlaymiz-a? Ha, Qashqadaro debdi, Laziz ham ukam bor mana. Laziz. Mashina sotadi u ham. Laziz. Bezlik olib kelib qo'ying dedi, mana olib kelib qo'ydim ukam. Bir marta videoga chiqmagan aka emasmi? Ha? Videoga chiqara olmagandik. Qashqadarolik. Ha, mashina olib sotadi. Yaxshi ukam. Va bir olib ketdi mashina. Akasi uxlayotdi mashinada. Xuddi shu. Esladim, esladim. Xo'p. 2023 13000 probek bezluk avtomat bu. Borganimdan o'ke telefon qilmayapsiz deb yozib qo'yibdi. Qarang, motor zashtasi o'zi biladi. Bo'lmaydi. Bunda o'zida bor mana. Tegidi. Yangi mashina. Bitta lüki yo'q. Shansa qilinmagan-da bunga. Yo, endi bitta Tesla chexol yo'q, polik bor. Polik tashab qo'yilgan Tesla monitor. Yurgani ham ko'p emas, 13000. 13000. Mashinani bozorda 14.5 sotishyapti. Zapaskalarni ko'rdingiz. Kraskalar 100% toza bu, bu ham yangi mashinamiz. Qancha qilib berasiz? Hamını 13900 donmiz. Buni savdosini qilib beramiz. Okan klientlar mana ash akalarda ertalab ko'rib ketgan. Ha, shuni ko'rishmidi? Ha. Buni masa 244 da ko'rdi. Shu akalar odammi bu deyam? So'ramadim. Nima so'ramadingiz? Men so'raymiz, aka. O'zimizdanmi sizni? O'rtaga turasiz, aka Qashqadaryolik. O'rtaga turib. Ikkita Qashqadaryolik o'rtasi. Ha, zo'mlachilar, Qashqadaryolik obodachilar ko'pdi. Bu qancha dediz aka? Buni narxi 13900 dan. 13900 dan pulidan olib beramiz. Kraski yurganiga 100%. Ana tekshirib beragan deb chaqirasizlarmi? Kimni chaqirsa ham. Kimni chaqirsanglar, mashina turibdi. Bema'lum. Bema'lum. Qo'rqmasdan. Mana nima zavod deb turibdi aka? Bu endi o'zi qarang endi bu yoqqa salqin-ku. Aytdimmi sizga ertalab ham. Mashinani zavod qilib qo'ying dedim. Nimaga desiz, motori baribir sovigan bo'ladi. Bitta qizib olsangiz yaxshi bo'ladi. Xo'p. Keyingi mashina do'stlarimiz 22-yil. 22. Avrotli mashinamiz bu ham. 40 ming probek. Shu 22 40 50 ming atrofida yurganlar ko'p ekanmizda. Shunaqa. Hozir boya 44 ming yurgani ko'rdim. Endi bunaqa ko'p ham chiqadi, 100 ming, 90 ming yurganlar ham chiqadi. Endi bunaqalarni olmayman, puli arzonroq bo'ladi ularni. Yurgan ham sensor qiladi, bo'ladi. Mana bu 40 ming yuribdi do'stlar mana. 22 benzinda. ABS-larimizlar bor. Bular ham zo'r insonlardan olganman bor. Kraskasi 100% toza.
Tak, balonla holat o'rtacha, kurgovoy tonirovka, luklarni ko'rishingiz mumkin. Buni disketaga qilsangiz ham bo'ladi buni. Ho'y. Ha, hamma narsa. Malibik rul bar. Chexol polik. Qancha turadi? Xo'p, buni narxini 15 ming deymiz, okey. Kalonkalar qo'yilgan ekan. Apparaturani to'g'ridi. 15 ming dedizmi aka? Endi bozorga yetilish narxi bu. Buni ham kraskasi 100% toza. Mhm. Tayyor mashinani ko'rasiz. Savdo qilinadi ustiga yana. Ha, darsiz toshda emasinda mana. Kalinkasiga ham kilonkalar qilingan ekanda. Ko'p jentrlarga ahamiyat berasizmi? Ha. Mana shu tosh deb asqolib ketadi. Kraska bormi desa, yo'q dedi. Bitta petno bor. Qayerga desa, shu kalinkaga dedi. Ya ko'p jentrlar lasetdi. Jentrlarda ko'piga mana shu tiga tosh dedi. Shuncha bir xil issiqligini yengib olganda aminatdan yopishirib yuborishadi. Yaxshi. Buni qanchaga tushirib bera olamiz? Endi 15 dan olmaz, endi 15 dan savdosi bor-da mashinalarimiz. Hammasini men etlagan mana o'zingiz narxingiz ma'lum etdingiz. 14.5 dedingiz. Bo'lgan narxi 14.5. Qolganlarni hammasini savdosi 22 42 ming yurgan. Mutaga keldingizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ertalab Jahongir mana keldi, ha? Jahongir. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Rahmat. Ha, siz. Yaxshi keldingizmi aka? Xudoga shukr. Yarmiga kelib qoldik, xudo xolis. Xo'p, kengisi Jahongir 2000 necha? 21. 21. Yurgan mashinam endi bu. Probek 70 ming. 70 ming, ha. 2021 70 ming yurgan avtomat korobka. Ikkitalik ventilyator, benzindan mashina, ABS-larimizlar bor. Shumka qilinmagan, ha? Yo, shumkasi yo'q. Amerikanki. Qolgan hamma narsa o'ti bor unda. Mejigar. Farali original, Jahongir. Look. Farali kare yozuv. Original. Original. Bunda hamma narsa original. Barradan tortib roligicha. Hozir 8 pultlari ham bor. Tayneropka bor, kelasi stoki. Polik chexol, Tesla. Bu ham original, ha? Hammasi original bu narsa. Bar. Mana orqasini ko'rsangiz ham bo'ladi. Endi bakalı original deydi ana o'zimiz aniga aytaveradi endi bu Xitoyki u. Zborki u o'zimiz yig'iladi. Mana materiali Xitoy. Bunda ham boyaga aytganingizda, ha? Ha, mana navrotlarni chexol sentrdan qildiraman ukalarim. Hamma narsasini yengi qo'ydiraman. Bu Samsung sunnet tilda ham yengi, Tesla ham yengi qo'ydiraganman. Buni qancha deyapsiz aka? Zapaskadan ko'ramiz. Buni narxini Jahongir 14.2 dollarmi? Buni ham savdosini qilib tepada chiroyli narxlarda qilib beraman. 14.200 hammasi arzon qilib beraman, ha. Savdo qilinadi. Savdosi bor. Mana, mana shakli savdo qilyapti. Kim ertalab shuni so'rashmoqdi? Pishirish vositami? Ha, savdosini qilib yurg'iz o'zi. Qaysi mashinani ko'ramiz? Xo'p, oqdan mashinamiz. Oq arzon menga ko'p etishadi, arzondan ham ko'rsating debdi Jahongir. O'shaning uchun 20 imiz bor, 89 ming yurgan. 2020 89 ming probek, mashina avtomat korobka. Yuklar bor, 3-chi pasi diski. Sizga salomlik, yaxshi keldingizmi aka? Sizga salom. Sog'lig'ingiz yaxshi. Qalaysiz aka? Rahmat. Rahmat aka. Abez bor. Benzin degan mashina, shunaqa. Endi bitta qarang Jahongir. Ha. Mana shu kirilini ko'rasizmi, mana yechilganda. Aha. Mana yechilgan, tushirib qo'yaman. Mana buniki zavod. O'shani hisobiga buni arzon qilib beraman. Bu yoqni ko'rsatasiz, keyin bitta kirilodami kraska? Bitta shu kirilosida kapot papot kerak. Mejigar. Va
qarasi ham ochib qo'yamiz. Bu endi qorada navorot qilinmagan-u. O'zining holatida turibdi mana. Radnoy rul. Barlar qo'yilmagan. Endi puli yovoshroqdan so'rashgan azobonachilarimizga qancha qilib beramiz aka? 11 yarimdan 10 ming, 11 yarimdan pulini arzon qilib beraman Jahonga. 11 yarim mingdan o'tib berasiz. Ha, o'tib beraman. Mana mana bitta kirilosida bor. Eshigiga o'tmagan. Kapotga ham o'tmagan. Bitta shu otomonni. Xo'p, keyingisiga yana savdo qilib olishingiz mumkin o'zingiz. 20-chi yil. Xo'p. Keyingisi ham 2020 ekan. Faqat bu 60 ming yurgan. Qora ishvozlar uchun. Jahongir etib shuni ko'rsatdingmi deysiz? Zuk diski. Endi shunkasini bitta ko'rsatamiz buni. Shunka. Mana u ko'ryapsizmi? Buni rostagansin shu shunka deydi. 100 talik, ha? Endi talpetka bilan polni ko'rish kerak. Agar talpetka bilan poli bo'lsa 100% bo'ladi. Bu qoraytirilganmi deyman-a oynasi ham oldi. Ha, laboyga bor, ha. Kurugoy bor buni. Hop, Malibik rul, bar, chexol, polik, monitor. Endi 15 kun. Ochdingizmi? Yo'q, hozir kalta ochib yuboraylik. Knopkada ochilmadi, optra fara. Shunga ko'rasiz. Qancha qilib beramiz aka bu? Xo'p, buni narxini 13200 olamiz. Buni ham savdosini chiroyli narxida kelishib beramiz. Kami bor. Kami bor. Oke, nima qadar rost boyinamir, oke? Qas bor yoqyapti. Bu. Liboyni kelishib beramiz. Sizdan Qashqadaryodan-a? Salomandan, Qo'rg'ondanmi? Hayaqdanmi? Yaxshi keldingizmi? Tuzoqmiz, nima mashina kerak, oke? Ko'ryapsizmi? Endi keldingizmi deyman-a? Nima boshlab olgan tushdingiz bozorga? Zentrami? Ha, yaxshi, oke. Nima bo'ldi, Jahongir? Keyin ketib qotdilar. Xo'p, keyingisi, buni narxini aytdimmi? 13200 so'mmi? Kami bor. Savdosi bormi deyam. Keyingisi 2021 yil 80 ming yurgan. 21 yana do'stlar, boya 21 ko'rdik. Nariga 21 nech pul dedingiz aka? Oke. Sizmi? Humoy. Humoy. Aka, azobonachilarimiz bordi, Samarqandlik. O'shalarga Toshkentdan, Sergelidan salom deb qo'ying, oke? Ko'rib turishadi. Sergelidan salom. Bo'ldi, mana Sergeli mashina bozoridan. Nima dedingiz ismingiz aka? Humoy. Humoy. Samarqanddan. Payaxti okalarimiz uchun hammalarga salom, Sergeli mashina bozoridan. Oke, like bosib qo'yamiz. Like qilib qo'ying. Like'larni bosib ko'rib turasizmi Jahongir Uz kanalini? Yo'q endi. Mana shu bo'ladi Jahongir Uz. Assalomu alaykum. Ko'rib videolarni a'zo bo'lib like'larni bosib qo'yamiz. Keyingi mashina 2021 yil 80 ming yurgan. Metan gazi bor ekan, 3-chi pokoleniya ham deyman. 3-chi pokoleniya metan gaz, ABS, 2 talik ventilyator. Amerikan kafari. Hop, 21 80 ming yurgan avtomat korobka. Bu yoqni ham ko'rsatib turasiz. Kurgoy tonirovka qilingan. Yo'q, qilingan ekan. Malibik rul, bar. Aqua print. Mana qarang, buchi mana Jahongir boyligini bitta ko'rsatsang orqasini. Barri o'zini. Mana voy, siz oldingiz-ku? Malibik 2 bardor. Ha. Bu Xitoy ekan mana. Qani. Azborki o'zimiz yig'iladi bu. Men materialli, men Xitoyki. Gazlari bor mana. He, hamma joy shunkami deyman pastda. Tom, krilo, ish. Mana mana shunkalarni ko'rsatib. Gazga jo'rab qo'ygan shunkam. Glass stoyki. Tanirovkasi bor. Xo'p. Ha, Alisher. Rustam aka chiqibdilarmi? Shu yerda ekanlarmi?
کیچه تبدیله هنوز شرکتی بود ویدیو سوم که کنم از دو. هیچ بله که بود. هیچ بله که کنم از. آدم این دارالش اول میام. این آدم نگوته بود تو برای این آدم نگه بود هم یوغانم سکین که بود مزایی قرار. یکی ما بر یکتا کردی بر جایی که لاس خانچن. ایان بتو. خاله تو بر خلاج می. خب من در خانه یکی ما بر 14 دوام است. 14 دان کسی من یه سودا سنا. 14 می کامه بار. کامه بار. کینگسی. خب کینگسی کیمی 22 یل 33 میلیون کراسکلار تازه. من ایتوب کنم از جهانگر کراس که بار ماشین ایتمندو بده سیزو لامنه 22 یعنی دوست لامنه 33 مین یورگانه امریکن که ماشین بنزین ده اول سرمز لبار خوشم چه ونتیلیتر لا یوک کنی سنر لا جایده زهد اتوب ده خوشم چه پایس دیسکه یوک لبار میجیگر پولت یا اورکا شرط می‌زنم از دارم زور که چند روزی کورس داشتیس. تمام تمام. تمام. ایوا کورپولیک چی خور؟ مانیتور. چه مامانیم دو قاب دیگه سه وارد کن. شوم که دیگه نرسیش لاتل مگه اون ما؟ نیش پول اکی؟ ها. ایتوریم ایتوریم. ایتوریم؟ ها. پوک مسنه تیم. اولان خاله دیگه ایت دیگه موزه یا این خانم از نرش نخیت کنه بچه کرک خاله نه یو سس ارزای تو راست دیدی 15 می نامز من 15 تا سود است ما قبلا رامز شرایط نخیت قبلا رامز 15 می ایت لیشه کم بار بیا سود اوزیلر دن خب کینگس 22 32 می یورگان یورگان بر خاله گیم پاشی بیام 22 بیام 22 32 32 می رول برای یکم 32 می باید اصل را با پرابیک بنا شون که بینزین ده بیم این ده بو شون که غلینگم با یکی شون که یو غلی تایی بو 100 پایزی شون که یو غلی میجیگر پولت کرگوه تنی روف که گلانس استوی که این ده رول برای یک بلارده دسته این همه اصلا رول بر قصیصا خمتلی قلده بر خلال ارزانی دی کمی ادر یاقر لاله کمی ادر اتر گل شاید آسن بزه ماشدن شاید آسن بزه ماشدن شاید هیچ بود اگه ها اونطور 8 دومز انا گونه بیتی اومن اچیمز سیلمان قلشته ده منگی جهانگی جهانگر من هم کلیلان گروه میلی جدی هم بزدگی یک قدر خسل خسل قلسل دب جای کب مختشتی رحمت اوکی بلی اومد از کورت درستیز لیک لانه باس بایمز اگه بر جایده چرا لکم نرخ ایچش دلاجه هم این کلیس بر خلنگه حالت فقط شمکه بیس شمکه شنر ساده سیزن فرقه نکیم اون ایزا بمشتی کتا منو اونده کتا آختر رو ده کلیو ساتلیب گید من 23 مز دولی خواره الیک بلردم. 14 می 700 گی بیا واردم. 23 واره مالی برود بر. چونکه همه نوارات واریده. 14 می 700 گی برای که واردم. بونسون چی؟ بونسون 12 کلم گی بیا واردم. 23 چه دویم؟ 23 برایده بود. آب. گازلی. 90 میگه 23 برای من یورویده. منیم 15 دیلی 15 تن سود اصلا قبلامس. آه 14 می 700 دیز خواز مامان گیسوس. اما از آن 14 می 700 گی 15 میلیم از. اونا نرسون قبلیم. آه بونه بانس که باز شوم کسی باره گه. ابول من 14 می 700 نورات کوپر آقای نس. علاقه ده علاقه. نورات کوپر آقای ماشین از ارزون هتی ابست سیز ابست. ابوب کلمونو 14 یارم دن کمی بارم. کلمونو 14 می 700 دن کمی بار. بوده دم؟ تمام. تمام. بیش برکه کل گرچه انشا ماشین آب پایان داره جهانگر ها کوستی ماست مگه همون کردیک بیز لکته 13 می 200 قبرم اندی ده که شنا کدیزی ها 13 می 700 200 دیز می کسی می بیز لکته یا 13 9 بیز لک افتادم ات ها یعنی 13 9 یعنی اینو نرخ 10 توریانم سات شد تو بازار ده بو آلینگی بازار داره گم دیم هم با شنکه بونو بانوس قوره الی بونه هم
2-3 bozor qoldi menimcha bunga. Yo, buni navorot bar rol qo'yildi. Xo'p, 21-52 000 probek, avtomat korobka, amerikan kofari, mashina benzinli, ABS-larimizlar bor, qo'shimcha ventilyatorlar qo'yilgan. Shumkalar qilinmagan-a? Yo, shumkasi yo'q, rol bar bor. Balon holatlar yaxshi, mejigar pult. Ya, sağ olun. Kurgoy tanirovka. Mer sağ olun. Malibu 2 bar. Limon çay açıp yürüyün, limon çay, okey? Yaxshi chexol, evokor polik. Ana limon deganingiz, aka? Ha, o'shalar qo'yib olibsiz, mana qarang. Tabiiy limonimizni baxtab ketibdi. Ha, limon nimasi ko'pagan-ku? 1001 dardga davo deshtingizga. Ya, tabiiy narsa-da. Limonni, ana malini qo'shib olsangiz azgina, ja bir-bir odam chiqishadi deydi. Keyin qarang Jahongir, nima qilaramiz buni aka? Ya, oldin to'xtatib turing. Kraskani aytdingiz, ha? Mana mana shu yerdan, mana mana shu yerdan olib, mana shu miyatini bo'lganda. Miyatinidan chiqarib, mana shu o'ziga, o'ja unaqa emas, kichkinroq bunda. Unaqa emas. Ha, mana shundosi bor. Petnosi bor. Toza deya olmaymiz. Aybini aytish kerak, baribir. Kirilolar toza. Ya, qo'ygan joyi, kirilolarga tegmang, ha? Bitta shu yerda. Ana darvozaga nimaga deb tegan egalari shu yerdan o'ziga nima qilaramiz chiqarib, betno qilib, laksib o'rgan. Xo'p, buni narxini 14 mingdan olamiz. Savdosi bor. 14 ming kami bor. Kami bor. Xo'p, keyingi mashina aka yana bor? Ha, bor, oqimiz bor. Oqni ko'rib ketamiz. Oqni yili ham 21, 73 ming yurgan, avtomat korobka, amerikan kofari. Gazlari bor buni. Metan gaz. 4-chi paketlangan metan gaz ustanovka qilingan ekan. ABS-larimizla joyida. Motor zashnik. Kraska toza bu. 100%. 4-chi baloni ham bor. Son tali ekan gazi bor. Optrafara gazi. Buni nech bildingiz? Tayyor ruxsati ham bor. Ha, buni 13 donamiz. Kelsa 13 dan arzon qilib beramiz. 13 ming kam bor. Ha, kami bor. Ha? Endi hamma mashinamizni yetilgan narx bilan savdosini qilib beramiz. Xo'p, mashinalarimiz ustiga kelsa, mashina kimgadir atalgan bo'lsa do'stlar, savdosi bitib ketadi. Ha, ana odamlar ham bor. Oqib ketyaptimi deyman Jahongir. Zo'r paytda oldi abzorlarni. Ha, endi bemalol klientlarga qaraysiz endi. Endi bemalol qudalarni kutib olamiz. Choylarda shunaqa osh sizatamiz deydi. Ya, hasil qilamiz Jahongir. Endi qaddimiz sig'adi, zomonachilarimiz mana shu zektirmaymiz deb ertalabdan kayfiyatlarni ko'tarib oldik. Kechgacha shunaqa nastroyda bo'lish nasib qilsin. Hammamizga nasib qilsin. Azomonachilarimizga nasib qilsin. Hozircha shunaqa yangiliklar bo'lmasa. Hozircha endi qo'ldan kelgancha hamma mashinalarimiz ko'rsatib o'tib ketdik. Hozircha shu endi. Endi mana qanaqa savol bor aka, siz Gentra bilan endi kam bo'lmadi shug'ullanayotganingizga. O'zim ham eshitamanda Gentra'ni zo'ri 2020 gacha chiqqan deyishadi. Qanaqa qaraysiz? To'g'ri. Nimaga qanaqa farq qiladi? Endi qarang, 20 gacha kraskasi ham farq qilishi mumkin. Aslida kraska deganini qarang. 20 larda kraskasi boshqa, pudrali deydi, yaltiroq. 23 larda 22, 21, 23 larda boshqacha. Ha, metallidachi. O'sha narsami? Ha, ha, ha. Endi buni qarang, nimaga unaqa deyishgan sababi? Mana o'sha 17 dan 20 gacha o'sha hamma o'sha kinopka, maytfongacha chiqqan. O'zi 21 yanamada bor, yanamada yo'q. O'shanch ko'pchilik hamma narsasi mana 20 o'sha 19, 20, 21 gacha yaxshi deyishadi. 20 gacha-da endi. Endi
Bor gapaganda bo'lmasa. Ha, Bakoy kinopkasi bor. Bakoy kinopkasi bor, soati bor. Motor zashtalarga chiqib chiqargan, sifatli qilib chiqargan endi. Endi bu yoqqa yaxshi chiqargan, endi qoyoqqa, bu yoqqa kinopkani, Bakoy kinomadirlar yo'q qolgan bo'lishi mumkin. Yo'q, qolmagan bo'lsa kerak. Endi mana shu mo'ja qilishganda jim. Bo'ldi. Soat poqat qolmagan bo'lsa, shu Bakoy kinopkalar qolmagan bo'lsa to'xtatamiz deb. Endi necha yil bo'ldi hozir? Rossiyada chiqqan. 14 yil. 2012 mi? 14 chiqqan birinchi jentri. Yo, yo, yo. Yanlishdim. Rossiyada 2006 mi, 2005 mi? 2005 mendan 2006 ni shu boshi chiqib 2013 da to'xtagan Lacetti. Biri 8, keyin biri 6, keyin shu 1.5 chiqishi boshlangan. 16 dan shu bu yoqqa ketgan. 1.5 chiqishi. Endi hali ham shu trendda o'sha endi yaxshi mashinada Jahongir mana narxi ham tushmayapti. O'zini narxini ushlab turibdi. Nimaga? Mashina yaxshi. Joni yo'q-ku endi. Temir baqvat bizani o'zbek xalqiga mos mashina xizmat qilyapti mana shu paytgacha. Endi bularni qachon jentrani shunga mos mashina chiqib, buni o'rnidan bosagan mashina chiqsa, o'shanda sekin-sekin bularni narxi tushib chiqib ketishi mumkin. Lacetti'ga o'xshab arzon bo'lib ketishi mumkin. Bo'lib ketsin, biz ham qolmaymiz. Kobi 4 sentimi, bir marta haydaganman, keyin shu bilan yoqmagan Kobi 4. O'zi Gentra haydab boshlagan odamga Cobalt yoqmaydi. Cobalt haydab yurgan odamga Gentra ma'qul kelmaydi. Endi aziz obunachilarimiz, hozir bizani Cobalt haydagan akalarimiz, yaqinlarimiz xafa bo'lib qolishmasin. O'zining muxlislari bor o'zi. Ha, lekin Danniga yaxshi ekan, uzoq yo'lga yaxshi ekan, yumshoq ekan. Cobaltga kelsin. Ha, ha, yumshoq ekan. Men Qashqadaryodan Toshkentga Cobaltga kelganim uchun yumshoq ekan degan gap yo'q. Xo'p. Xayrlashamiz bo'lmasam. Biz obunachilarimizga vaqt o'tib ketdi bir pas. Bir pas vaqt umr o'tyapti. Endi bugun yakshanba, xizmatdamiz. Bugun o'zida chiqadi, xudo xolasa video. Hozir 1-2 soat qo'yib olsangiz kerak, montajlar qilib. Bugun videolarni ko'rib, o'zingizga baho berib, shunchalik vaqt ajratib bizani kanalimizni ko'rib borayotganingizga rahmat. Yarim milliondagi oz qoldik, obuna bo'lib qo'ysak. Salyut otamizmi? Bo'lsin ham. Xudomiz. Qo'yadim deb. Ota-onamiz edi. Obuna bo'lmayapti ekanda, obuna bo'lsa. Sharob olib kelib paqlatib o'ramiz. Salyut otmasak. Az obunachilarimiz bizani ko'rib turgan do'stlarimiz, yaqinlarimiz, uzoq musofir yurtidan, Yevropalardan ko'rishgan ekan, joningiz sog' bo'lsin. Turkiyalardan ko'rishgan ekan, ko'pchilik telefon qilishadi, Jahongirga salomni Yevropadan ko'ryapmiz deb. Hammangiz bizani dunyoning qaysi burchagidan qatdan ko'rayotgan bo'lsanglar, 12 ta viloyatda qatdan ko'rayotgan bo'lsanglar, joningiz sog' bo'lsin. Bizani hozir ko'rib turgan yaqinlarimizga televizorda ko'rasizlarmi, telefonda ko'rasizlarmi, qatdan ko'rsanglar ham joningiz sog' bo'lsin. Yana keyingi chiroyli kunlarimizga ko'rishguncha deb qolamiz. Mana shunaqa chiroyli mashinalarimizni ochib qo'yamiz, ko'rsatamiz. Sizlar aziz obunachilarimizni xizmatda doim bo'lamiz. Xudo xolasa. Baholar berib layklarni bosib qo'yamiz. Sizlardan bitta xizmat, layk bosib shu mehnatlarimizga chiroyli o'zingizlarni fikringizni bildirib baho bersangizlar, biz bundan juda ham xursand bo'lib, ruhlanib yana shunaqa chiroyli videolar ko'ramiz. Aka, rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Sizga ham kelganingizga rahmat. Shunaqa doim obunachilaringiz ko'p bo'lsin, layklarni bosib yuraversin. Xo'p, rahmat. Salomat bo'linglar. Bo'ldi. Mikrofonni ketsiz. Xo'p do'stlar, bugungi videomiz qo'ldan kelgancha endi qanaqadir xato kamchiliklar bo'lsa, to'g'ri tushunasizlar, qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Bonusdagi mashinalarni ko'rsatdik. Layklar bosib qo'yinglar. Xudo xolasa 500,000 taga oz qoldik. 500 mingta bo'lsa, endi qo'lim yana ham sifatli videolar bilan xursand qilib boraveramiz sizlarni. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.